Sensan sevarim, xoh inon, xoh inon. Ikkitani kilosi 200 ming. Qondur jigarim, xoh inon, xoh inonma. Qondur jigarim. Insonlar, oshimiz qanday tayyor bo'lganini mana ko'rdinglar. Bu oshimizga 1 kilo mol go'shti, 1 kilo qo'y go'shti, yarim kilo qazi, tuxum, ili, xullas, erkak kishiga barcha quvvat beradigan mahsulotlar hammasi oshimizda jam bo'lgan. Xullas, insonlar, sizlarga o'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. Mana shu oshni to'rtta jaydir sheriklar bilan kelasizlar, yeyaverasizlar, sizlarga osh bersinlar. Buni yeyolmaydi bu yerdagilar. Ya aka, Qosonni bolalari bilan o'ynashma aka. Shaharga borib bunaqa katta-katta oshlarni buzib tashlayotganlar. Bu nima bo'pti aka? Bizada yeyolmaydi bo'ri. Yeydi aka, Kosonni bolalari yoraveradi aka, nima deyapsiz? Bolalar, подряд qilib qo'ymaymiz, like, komment po'qillatib turamiz, короче.